Bir kunda ayrıldım hamma narsamdan. Sevgimden, dostumdan, ham omadimdan 70 falak yig'lar mening dardimdan. Shirin baxtim qabrini qazgan maktublar. Didor onlarini cho'zgan maktublar. Maktublar bitarding menga bir paytlar. Sevishing yozarding, yozarding baytlar. Achchiq bir xotira endi bu xatlar. Goh seni eslatib dil ezgan maktublar. Siyohmas qon bo'lib sizgan maktublar. Ayolga emas, uy joy qurmoqlik. Yovuzga yurtlarda sarson kezmoqlik. Ularga havasmas aziz erkaklar, ayol boshi bilan erkak bo'lmoqlik. Zamoni zayliga qaranga do'stim. Uy ro'zg'or tashvishi ayolga qoldi. Bitarmikin deb biroz kam ko'stim. Ayol musofirlikni bo'yniga oldi. G'iybat qilish oson, ayb topish oson. Tuhmat qilish oson, tosh otish oson. Yaxshi ayol bo'lsa, uyda yurardi. Deb sekin panadan gap otish oson. O'zidan o'tganin bir o'zi bilar. Nimaki qilsa ham oilam deb qilar. Farzandim o'ksimasin, xor bo'lmasin deb. Ayol bir kun o'lsa ham bolam deb o'lar. Negadir uyqu yo'q yarim kechada. Sayr qilsammikin balki ko'chada. Kimlardir sevgidan kuygan kechada. Sog'indim bugun onajonimni. Gohida ko'zlarim yoshlab olaman. Goho gapira olmay tilsiz qolaman. Har kun sog'inch olovida lov-lov yonaman. Sog'indim bugun onajonimni. Ba'zida yuraman xayollar surib. Doim tinmaganman orzular qurib. Endi esa vatandan uzoqda turib. Sog'indim bugun men onajonimni. Ketkim kelsa-da keta olmasman. Goho manzil yurib yeta olmasman. Ichimdagini ham ayta olmasman. Sog'indim bugun men onajonimni. Yashayapman onamning qadrini bilib. Goho yig'lab duolar qilib. Sog'inch hissi qo'ydi yuragim tilim. Sog'indim bugun men onajonimni. Berganiga quvonma. U ham qo'ldan ketgusi. Ketganiga achinma. Alloh yana bergusi. Yomonlarga duchor qilar sinab banda sabrini. O'shanda sen bilarsan yaxshilarning qadrini. Masjidda yangrasin o'g'lim ovozi. Shayxlarni yig'latsin bulbul navosi. Rasulim davrini eslatsa zori. Nabiy Sayyidga bolam o'xshasin. Onasi bo'layin shunday ummatni. Robbimdan so'rayman qori dilbandni. Muhammaddek amin Ahmad farzandni. Amiral mu'minga bolam o'xshasin. Xulqi Qur'on bo'lsin va sunnatga xos. Mu'min ummat bo'lsin nabiyimga mos. Hayotda orzuyim birgina xolos. Farzandim o'xshasin Rasulullohga. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onani ta'rifi yu mehri boshqacha. To'lsa hamki hatto 90-100 yoshgacha. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Tunu kun xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Odamda martaba obro' bo'lsa ham. Qo'lida millionlab puli bo'lsa ham. Yonida otasi hayot bo'lsa ham. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin. Farzandining baxtini albatta ko'rsin. Yetimlik dardini azobi ko'rsin. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Doimo onalarimiz baxtimizga sog'inib bo'lsin.